yil davomida o'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasining farg'ona viloyati kengashi tomonidan turli soha vakillari yurtimizning turizm yo'nalishlari bo'yicha sayohatga yuboriladi navbatdagi sayohatchilar guruhi yana tarixiy shaharlarimiz tomon yo'lga chiqdilar ma'lumki respublikamizda ayollarni e'zozlash haftaligi davom etmoqda mana shu munosabat bilan hozirda biz marg'ilon temir yo'l vokzalidamiz va bu yerda o'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasining farg'ona viloyati kengashi tomonidan oliy um, ta'lim muassasalarida maktabgacha ta'lim muassasasi va xalq ta'limi muassasasida uh, mehnat qilib kelayotgan sakson nafar fidoyi ayollar toshkent buxoro hamda samarqand viloyatlarining ko'hna manzillariga sayohatga otlanishdi aslida yurtimizning biz bormagan joylari ko'p kitoblar orqali o'qib bilish boshqa yu, ming yillik tarixga ega manzillarga borib ko'rish boshqa ta'lim sohasida yuzlab o'quvchilarga saboq berib kelayotgan soha vakillarining bugun quvonchi cheksiz 37 yildan buyon mazkur sohada ishlab kelayotgan mukarramxon opa ham ilk marotaba tarixiy shaharlardan bahra olish imkoniga ega bo'ladi Men hozir <laughs> mana hozir suyunib ketyapman-ki, nimagaki man borganim yo'q edi man birinchi marta bo'lyapman bu esa mani boshimni osmonga ko'tarib yubordi man oldimga maqsad qo'yib oldimki ish faoliyatim mana shu san'at sohasiga bog'liqligi uchun mana buxoroga borganimizda samoniylar maqbarasini ko'rishim va uh, wa unga oid bo'lgan narsalarni o'quvchilarim bilan baham ko'rishim uh, samarqandga borganimizda registon maydoni sherdor madrasasini ko'rib o'quvchilarimga uh, chiroyli bir uh, bilim berishimga imkoniyat yaratib berdi rahmat ayollarga bo'lgan e'tibor yurtimizda yildan yilga oshib bormoqda albatta ayol bu ona demakdir kelajakda farzandlarga yaxshi tarbiya berish ham shu nozik xilqat qo'lida tariximizni bilishlari chuqur o'rganishlari esa kelajak poydevorlarini qo'yish bilan barobar